Jumanqo'ziyev Anvarbek tabriklaymiz. Muhammadjonova Shodiya tabriklayman. Yashang. Xo'p, bu o'quvchimiz ham mana majburiy majburiysiga shunaqa qildimikan bilmayman. Xullas. Ha, matematikadan sertifikati bor. Xullas, Ma'murjonova Munisa tabriklayman. Asosiy majburiymi? Ingliz tili edi-yu. Boshlang'ich qilib bo'laveradi. Xo'p. Nasriddinova Gulzoda tabriklayman. Yashang. Komiljonova Marjona tabriklayman. Marjona. Yashang. Abdug'ani va Dilrabo tabriklayman. Xolmurod. Yashang. Xolmurodov Abdu yasha ber. Xo'p. Shokirov Mavlonbek tabriklayman. Majburiyga o'qidingmi? Ha? Majburiyga o'qiding. Bu asosiy bor. Majburiyga ham B plyus olib qo'yibdi-da, shuning uchun so'rayapman. Xo'p. Ha? Shunga hayronman. Ha, tarixni e'lon qilyapmizmi hozir? Ona tilini e'lon qilyapmiz-ku. Shunga hayronman-da. Majburiysi, mana bola ham majburiydan shunaqa qilib qo'ydingmi? Mirsaid Abdul Valiyev Mirsaid. Asosiy fanmi bu? Majburiy asosiy bir. Yo'qmi? Ha, bo'pti. Rahmatov Og'abek. Yasha. 9-sinf o'quvchimiz. Ergashali va Hayotxon. Yashang. Odilov Abdulatif. Shu bola meni oldimga kelsinchi, qani nima qilyapsan baqa kechi? Asosiy faning matematikami? Nimaga sen majburiydan test sertifikat olyapsan? 9-sinf. Bitu sertifikati bor. Yasha. Xo'p, Fazliddin va Dildora tabriklayman. Ha. Mirza Yusupov Muhammad Rizo tabriklayman. Ovoz chiqdi bu bola. Yasha. Xo'p, Ergashev Dilshodbek tabriklayman. Bola Abdumannobov Abdukarim tabriklayman. Hey! Yasha. Murodov Sohib Nazar. Yasha. Senga ham borib aytib kelamanmi? Xo'p, majburiyga olyapti bular. O'lmasov Dilshodbek tabriklayman. Yasha. Kel. Anarjonov Behruzbek tabriklayman. Majburiy fan. Narigi asosing nima? Yasha. Matematika, fizika? Yoqubjonov Kamronbek. Bu bola 10-sinf. O'sha. Matematikadan 100% olgan. Xudo xolasa ingliz tilidan ham olib qoladi. Chiqur. Inomiddin va Shahloxon tabriklayman. Yo'qmi? Xo'p, bu o'quvchimizni matematikadan ham, fizikadan ham, ana endi tarixdan ham, ona tilidan ham yopildimi? Yopilgan yo'qmi? Ha, tarix o'qiyaptimi? Abdusalom Muslimjon. Tarix chiqqan shekilli. Nima o'qiyapsan? Ha? Ha, tarixdan olgan. Ha, Bobur deb o'ylabsan. Xo'p, nima o'qiyapsan hozir? Fizika yana. Ingliz tili o'qigan. Haftada 3 kun ingliz tili qo'y. Ma, asl bu, yasha. 5 ta fan ham yopib bo'pti. Hali bular haqida umumiy bitta video qilamiz. Kontent qilamiz. Haydarov Zohidjon tabriklayman. Yasha. Otaxonov Zahiriddin tabriklayman. Zahiriddin. Sheraliyev Jahongir tabriklayman. Nimang qoldi o'zi seni? Ha? Boshqasi yopilib bo'ldi. Matematikadan 100% sertifikat bor, majburiylar yopildi. Ha, ona tili yopildi, tarix yopildi, matematikasi yopilgan. Bitta ingliz tili qolgan, xudo xolasa. Nechinchi sinfsan? 10 demagin. Ha, xudoga shukr. Mehmonov Ilyosbek tabriklayman. Yo'qmi? Abdulatif va Dilnoza tabriklayman. Jo'rayeva Robiya tabriklayman. Yashang. Robiya. Bormi? Bormi? Xo'p, Mo'minov Abdulloh tabriklayman. Yasha. Tabriklayman. Xo'p. Sultonov Diyorbek tabriklayman. Yasha. Xo'p, Muhammad Rizayev, Muhammad Aziz tabriklayman. Yo'qmi? Buncha uzunsan? Yo'q, isming, familiyang deyapman. Muhammad Ali va Shukriyaxon tabriklayman. Yashang. Sobir va Zuhroxon tabriklayman. Abdulqahhor va Ziyodat Diyora tabriklayman. Tabriklayman. Xo'p, Adham Anvarjon tabriklayman. Anvar. Qahhor va Laylaxon tabriklayman. Otabekov Elbekjon tabriklayman. Xo'p, yasha. Ahmadjon va Mushtari tabriklayman. Turg'un va Zinatxon tabriklayman. Yashang. Zinatxon yashang. Yusupov Diyorbek tabriklayman. Sal silji qizlar tomon. Yasha. Xo'p. Abdurazzoqov Alisher tabriklayman. Sen nechta fandan sertifikat olding? Tarix ochib keldim, tarix olganman, ona tili oldim, matematika ochib keldim, ingliz tili ochib keldim. Yasha. Kutamiz. Sultonov Nodir, Sulton Nazarov Nodirbek tabriklayman. Yasha. Ergashaliyev Akbarjon tabriklayman. Eshikni yopib qo'yinglarda, yaqinlashinglar. Yaqin turaveringlar qizlar bolalar. Yasha. Tabriklayman. Alijonov Abdulaziz tabriklayman.